Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlar, do'stlar, yaqinlar, o'zim akalarim. Do'stlar, bugun sizlar bilan Namangan do'stlar Norm mashina bozoridamiz. Do'stlar, bugun sizlarga mashina bozoridan Cobalt narxnavolarini do'stlar ko'rib bermoqchiman. Iloji boricha do'stlar, egalaridan arzon narxnavoda bo'lgan Cobaltlar do'stlar. Qop-qorasidan boragan jigarimiz mana shuni egasini topib so'rab beraman. 4 ta diskovalni ham zo'rni qo'yib qo'yishdi. Akavonlar, qani ketdik, narxnavoda bilamiz. Norm mashina bozorida vaziyat qanaqa uka degan lariga do'stlar hozir yoritib beraman. 24 masla Cobalt'lar ham bor ekan do'stlar. Hali yurmagan mashinalar, avtomat korobka mexanikalardan bor ekan do'stlar. Shu yerdan hozir ma'lumotlarni olib beraman. Akaxonlar, ketdik do'stlar. Muhammad Ali ukalar, Ali Uskanov o'zi mana shu yer do'stlar. Bizdan like bosib qo'yishlaringizga umid etaman. Hurmatli obunachilar, videomiz boshlashdan oldin aytib qo'yay. Akaxonlar, kichkinagina mehnatchilarni qadrlab, bizdan like hamda bittadan podpiska bosib qo'yishlaringizga umid etaman do'stlar. Xudo xolasa 300 ming obunachi bo'lishimizga bor yo'g'i do'stlar, oz muncha odam yetishmayapti. Shuning uchun sizlardan podpiskani so'rab qolaman akaxonlar. Likeslardan do'stlar, obuna qo'yishlardan mehnatni zo'ri bizdan bo'ladi do'stlar. Qani boshlab yubordik. Aka, sizdanmi Cobalt? Assalomu alaykum. Sizdan bunisi? Egasi yo'q. Narxni olsin bilmadingiz buni. Sizdanmi boy aka Cobalt? Qo'ysin bo'lami yoki YouTube'ga narxni olsin? Nechiga yili? Nechi? 14. Do'stlar, mana sizlarga yili do'stlar, sal pastroqdan so'raganlar, hurmatli obunachilar, 2014 qop-qora svetda. Mana ko'pchilik qorasini ham qo'ydiganlar bor. 14 qanaqa kraskasi bunaki? Kraska bor, aka, aytibdi. Amerikada do'stlar, sizlarni mumagina daromad kustiribdi. Qanday deysizlarmi? Soatimiz millari 21:20 bo'lyapti, lekin do'stlar, hali ham biz Mahmudjon kanalini obunachilari uchun Amerikaga ketish uchun green card'ni ro'yxatdan o'tkazib turibmiz. Agarda sizlarga ham xuddi shunaqa do'stlar, green card yutib Amerikaga borib, eng kami do'stlar 5000 4000 dollarlik oylik ishda ishlashni xohlasangiz, nomerlarni bemalol qoldiraman. Telegramdan, WhatsAppdan ikkilanmasdan yozsangiz bo'laveradi. Dunyoning qayerda bo'lishlaridan qat'i nazar, o'z yordamimiz ayamaymiz, bittagina pasport va rasmingiz kifoya do'stlar. Green card'ga ro'yxatdan o'tish uchun ishonchli joy bu faqatgina Mahmudjon kanali do'stlar. O'z arasiqida like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga, bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori va siz qanday qilib Rossiyadan O'zbekistonga arzon kursda dollar yuborsam deb o'ylab o'tiribsizmi? Unda sizga yubor ilovasini tavsiya beraman. Yubor ilovasida eng arzon kurs va hatto Uzcard, Humo kartalariga pul o'tkazib berishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va eng arzon kurslarda uydagilaringizga dollar yuboring. Yubor, zarba tezligidan da tez. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishnam. Necha foiz deb qo'yay? 10 foiz deb qo'yay. Qayerda mashinasi? Shahar. Do'stlar, xo'p, shaharda mashinasi 10 foizcha. Do'stlar, 10 foiz kraskasi bor ekan, kelib chiqishda do'stlar Toshkent shaharda mashinasi bo'lyapti. 4 ta balonlari, mana do'stlar ko'rib ko'rasa, holatlari yaxshi holatda diska balon. Avtomat maka bu? Mexanik ekan-a? Mexanik. Shunkalari bor ekan mashinani. Probegimiz qancha? 203 ming bosib o'tgan masofasi bor do'stlar, 2014 mexanika variantdan poliklari bor, chexollarni endi solishmagan, ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi, shaharda mashinasi deyishyapti. Do'stlar, diska balon qo'yib qo'yishgan, chiroyli qilib, mana balonlari ham holati yaxshi holatda. Xo'p, tayirovkalari bor. Metan qo'yganmisizlarki bunga? Metanlari ham bor ekan do'stlar, metan gazlari bor. Hadovoy korobkalari yaxshi. 90 tali metani bor ekan do'stlar. Korobka hadovoylari yaxshi holatda. 2014 qop-qora svetda. Yaxshi. Nech pul deymiz endi buni aka? Nech pul deymiz narxini? 8 ming naqd deb qo'ydingiz. Kamini qilib beramiz. Ha, akalar, naqd pulga 8 ming dollar deyishmoqda. Bozorga qo'yishgan narxi kelishtirib tushib beradigan joyimiz bor demoqda. Sen bo'lmasa qancha qildi qo'lni qisgan naqdiga? 7400. 7400 qilib bermadingiz. Shu qo'shganiga beramiz. Variant bank nasiya. Yo, o'zmoz yetmasa biror-biroq kelishaveradi. Biror-biroq nasiyasi bor. Bank yo'q. Bilaveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. 95. 95lik. 705. 705. 08 08 raqamlariga telefon qilaverasizlar do'stlar. Telegramingiz bormi nomerda? Telegramlari bor do'stlar. Boy aka, sizdanmi bu Ravon? Assalomu alaykum. Qo'shavering buni ham YouTube'ga narxini olsin. Shart emas. Bilib kelsam chi narxini? Bilib ketaman. Necha ekan yili? Yili 20. Narxchi? Narxini 18800. Do'stlar, ma'lumot to'g'ri bilib qo'yasizlar, endi nomer qo'ymasa ham sizlar uchun so'rab qo'yibman. 20 ni 1800 dollar kamini qilib berishyapti. Charchamay aka, savol ovoz bersin. Xo'p, davom etamiz akalar. Bu yerda bitta qop qolasidan ko'rganim. Egasizlardan emasmaki? Egasi yo'q. Boyki sizdan emasmi Cobalt? Egasi yo'q. Egasi yo'q ekan bunaki? Do'stlar, bu tomondami? Egasi yo'q ekan Cobalt aka? Qo'shsak bo'lar YouTube'ga narxini olsin. Necha yil?
Dostlar bunu siyamik kim yomuşan? Diske balonlarını. Şiroki balon dostlar diske koyup koyuşken. Görüp koyuşlar. Kop korası ve tek 2015. Hop mekanike mi? Avtomat mı ki bu? Mekanike variantta. ABS tormozları. Lüks kendisi ne? Prebegimiz kançı? Prebegi 229 bin basıp ötken masafaları var dostlar. Kanaka bunu kereski kese ki maşına? Kereskesi var. 20-25% maşından petnosu var. Bol orad. Görüp koyuşlar. Prebegimiz kançı yedi? 229 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan. Ana salon. Sinachi qol, poliglari hamma yo'g'i joy-joy dostlar, mexanika variantda. Hop, mana. Metan gazlari bor edi buni. 90 tali metani bor. Zapaska balon, diskka kulish hamma yo'qlari joy-joyda. Nech pul deymiz aka buni? 8.5 ming kam bor. Akalar 2015 8500 dollar kamini qilib berishyapti. Metan gazlarigacha bor. Mashinamiz yo'l bu yerda petnosi bor do'stlar. Yoqqanlar aloqa chiqib do'stlar. Hadovoy karobkalari yaxshi motorlari. Yaxshi. Lubo ustasini olib keldi-ba? Joni sog' bo'lsin. Xo'p. Qancha qildi endi so'ramasa naqdiga? Endi bozor so'rab turibdi. So'rab turishibdi. Variant bank nasiya? Naqdiga faqat nomer aytib qo'ying. 93-lik. 751 22 33 raqamlariga telefon qila berasizlar do'stlar. Cobalt 2015 charchamaydi. Necha yil? 13. Qayerda mashinasi aka bu? Do'stlar, 2013-yil ishlab chiqarilgan, Toshkentniki deyshyapti. Bo'lora ozotamiz aka, oppoq svetda. Kraskasi buni. 30% bo'ldi. 40% kraskasi bor. Bo'lora. Mexanika bu yerma? Do'stlar, navbatdagisi ham 2013 mexanika variantda. ABS tormoz konditsionerlar bor. Paysasi 3mi? Paysasi 3. 3-chi paysa do'stlar, metan gazlarigacha bor mashina. Prebegimiz qancha? 183. 183 bosib o'tgan masofasi bor. Tovaralar shumka bo'lgan. Yo'q-e? Tom 4 teshi orqa tovara shumka qilingan. Gap edi do'stlar. Hadovoy korobkalari ham yaxshimi? Zo'roq-a. Balonlar to'rttasiga yaxshi holatda. Hadovoy korobkalari do'stlar, rasxot yo'q. Yaxshi deyishmoqda. Poliklari bor, sinachi qol, hamma yo'g'i joy-joyida. Yaxshi. Probegimiz qancha edi boyaki? 83. O'ziniki, xudolasi. Do'stlar, 183 ming o'zini bosib o'tgan masofasi bor. O'ziniki, halol deyishmoqda. Mana 4 teshi shumka, tomi ham shumka i bu tomondan kapot, buni u tog'orasi orqasidan-daki. Mana mana shu tomonlari ham polni shumga qilingan, zapaska balon, kluch, diskka hamma yo'g'i bor, do'stlar. Nechtali bu? 90 talik temir metan gazi bor ekan. Yaxshi. Nech pul deymiz endi 13 taka buni? 7900. 7900. Kamini qilib beramiz, a? Akalar o'tib beradigan joyimiz bor. Qo'yishgan narxi 7900 dollar naqd pulga, naqd novo aytishmoqda. Sir bo'lmasa qo'lni qisqani qancha qildi endi boyaga buni naqdiga? So'ragani yo'q. Bank variant nasiya? Naqdiga. Bank ham qilib bermaysizlarmi atrofga? Yo'q, do'stlar, faqat naqd pulga. Nomeringizni aytib qo'ying. 50. 50lik. 701. 55 66 raqamlariga telefon qilaverasizlar, do'stlar. Charchamang, savdo ochib bersin endi. Bitta akamiz qo'shib qo'ydigan do'z yo'q. Aka, naqdnovasi yutib qo'shsam bo'ladimi mashinangizni? Nechga yili? 13. Gap yo'q, salonlari salafani bu, probegi ozlardanmi deyman? 180 mi? Aha, 2013 mexanika variantda. 3-chi paysam? Ha, 1-chi do'stlar, gap yo'q, 1-chi paysa haligi prostoyizdan agan do'stlar. Endi buni nimasi, abezi ham bo'lmaydi, mashinani konserv ham bo'lmaydi. Gaz qo'yganmiz? Gaz o'rnagan. Gaz o'rnagan, gap yo'q. Mana do'stlar, metan gazlari bor avtomashinamizni. Ko'rib qo'yasizlar. Mana motor ko'rinishlari. Probegimiz 180? 180 ming bosib o'tgan masofasi bor. Akkumulyatorlari ham yaxshi holatda. Aka, qayerda mashinasi bu? Do'stlar, mana. Xo'p, bu xona mashinasi ekan-a? A, nimada bitadi? Namangan bitadi hamma dokumentlar bo'laveradi. Motor hadovoylari yaxshimi? Balonlarimiz akalar to'rttasi bir xil, holati yaxshi holatda. Xo'p, do'stlar, salonlari ko'rib ko'rasizlar. Hadovoy korobkalar yaxshi ko'di ishiyapti. Mashinamiz prosto 1-chi poyisasi. Test monitor qo'yib qo'yishgan. Yaxshi. Nech pul deymiz endi aka buni naqdiga? Nech pul? Kraskasi qanaqa edi? Kraska kapotda kichkina petnosi bor, bitta kirlovda petnosi. Do'stlar, kapotda kichkinagina petnochamiz bor deyapti, keyin bitta kirlovda petnosi bor ekan. Qaysi kirlovda? 2020. Orqadami? Orqada bo'lishi kerak ekan.
Dostlar, xullas 8300 dollar naqd navo qo'yishibdi. Kamini qilib o't beramiz deyishmoqchi dostlar. Kelishladigan joyi bor. 8300. Bratim, endi sir bo'lmasa qancha qildi bozor naqdiga bermaganingiz? Har qilyapti. Bank variant nasiya? Naqdga. Naqdga. Dostlar, naqd pulga nasiya savdosi afsuski yo'q ekan. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. 93 923 06 60 6 raqamlariga telefon qila berasizlar do'stlar. Telegramingiz bor nomerda? Sarchi men savdosi bersa. Nechchi yil? 20 yil. Nechmi narx? 20 yil. 20 yil 9 toza mashina 9.5 ming kam bor ekan. Mokri asfalt svetda bu? Do'stlar, mokri asfalt svetda toza mashina. Mana do'stlar. Napaska balon, pol ko'rinishlari. Gap yo'q. 9.5 ming do'stlar, kami bor. Qarayaki bozorda to'g'risini aytish kerak. Yil yangi kobaltdan ko'ra yil eski kobaltlar qimmat chiqyapti. Bo'lsa shunda to'g'rimi? Undan ko'ra yil yangi solmay olgan yaxshi bo'lyaptimi? Bu qayerda mashinasi? Toshkentda. Do'stlar, mana to'zda 20 yil mexanika varianti. Paysas uchi? Paysa 1 euro, ha? Ha, evrodami? Sizni bunda? Do'stlar, sizni ismi edim? Ha, airbaglar bor o'qim. Ha, 1 euro do'stlar. 2 euro. Ana polning salonlarini ko'rib ko'rasizlar. Probegrachi bunaki 20 ming toza mashinangiz. 90 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan. Tutdi balonlari holati. Yangi balon do'stlar. Mashina motorlar o'chirilmagan. Gaz qo'yilmagan ekanda? Gaz o'rnatmagan, motorlar kulishtaymagan. Aha. Ekan lazerlar bor, abezlar bor. Do'stlar, abez turmiz, ekonomayzeri bor. Gap endi mashinani konditsiyeri yo'q ekan. Yevro variant bo'lyapti do'stlar, birinchi paysi ko'rib qo'yasizlar. Nechi pul deganingizmi? 9 ming? 9500 dollar naqd pulga qo'yishgan, kamini qilib kelishtirib beramiz deyshyapti. Gap yo'q. Hech bo'lmasa shuni so'ragani bo'lgandir bugun bozorda. Qo'lni qisib qancha qildi? 89. 8900 qildi bermadingiz. Tushunalik. Nasiya bank. Ozmo, 1-2 oyga nasiyaga beramiz ular. 1-2 oyga nasiyasi bor. Bo'lavera. Nomeringizni qaytarib qo'ying. 90-chilik. 923 16 0666 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Charchimin aka, sizdamasim? Nechi yil? Qo'shoraymi buni ham? 21 avtomat do'stlar. Nechi pul yozib buni aka? 11.5 bitdimiz o'zimiz. Do'stlar, 11500 dollar naqd pulga qo'yishdi. 20 yil do'stlar, avtomat korobka, diska balonlari. Metan qo'yilmagan aka? Yo'q. Metani yo'q. Motorlar yuzi ham temaga. Endi yili yangi do'stlar, umuman motorga tegilmagan, lyuks konser, abi sami yo'g'i bor. Avtomat korobka variantdan qancha urgansiz? 74 ming. 74 ming bosib o'tgan masofasi bor. 21 deganmi deysiz? Ha. 21 do'stlar, 74 ming masofasi bor. Ha, va nimachi kraskachi? Top toza. Gap yo'q, toza mashina. Do'stlar, sizlarga tozasidan ko'rsatib qo'yibman. Kraskasi yo'q edi. Shunkalari yo'q. Orqani bitta bosib qo'yasiz. Tayrovkalari bor do'stlar. Mana orqa tomondan ko'rinishlari, zapaska balon, diska, pollari ham do'stlar yeliga yarasha holatda. Nechi pul degandingiz? 11500 degandingiz. Kamini qilib beramiz. Do'stlar, kamini qilib beramiz, o'tib beradigan joy bor. 11500 dollar toza 21 do'stlar avtomat korpiga qo'yib qo'yishgan. Metan yo'q, probegi 80 74000. 74000 bosib o'tgan masofasi bor akalar. Ana sizlarga jigarlar, tozasidan. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93000. 805. 805. 5746. 5746 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Sir bo'lmasa qanchaga bermadingiz naqdiga bozorga? Boho bo'lmadi. Boho bo'lgani yo'q. Bank variant nasiya? Bank qilib bera olmaymiz, nasiyaga qilib beraylik. Qancha bo'lsin boshiga? Necha pul telefon qilsam boshiga? 10000. 10000 bilan qolganmi? 5000. 5000 10000 qilishingiz. 5000 puli bor telefon qilsa necha oyga berasiz qolgan nasiya qilib? 5 oygacha beraman. 5 oygacha nasiya savdosi bor. Akalar, mana sizlarga cho'ntagida 5000 dollar puli borga 5 oygacha nasiya savdo qilib beramiz deyapti do'stlar. Bu bank emas, akalar, o'zaro kelishuv variantki. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'yasizmi, aytdingizmi? Aytdim. Aytdingiz-a nomeringizni? Charchimin savdosi bo'lsin. Nechi yil aka buni? 14. Hozir do'stlar, mana shuni ham ma'lumot olamiz, keyin akamiz nomerini ham bitta qaytarib qo'yadi. 2 million dollar avtomat bu. Kraskasichi. Kraskasi ikkita detalli bor. Orqasi bitta bosinchi ko'raylik aka buni. Do'stlar, kraskasi ikkita joyi detalda bor deyishyapti. 2014 avtomat korobka. Probegimiz? Probegi 329. 329 ming bosib o'tgan masofasi bor. Temirmi bu? Temir ekan-a? Temir metan gaz baloni bor do'stlar. 2014, yana bitta pollarini ko'rib qo'yamiz. Do'stlar, mana polning orqa tomonidan ko'rinishlari, zapaska balon, ichki guruch hamma yo'g'i bor. Tushunarli do'stlar. Bu Namangan qayerning mashinasi? Shaharmi?
Dostlar, Namangan şehri avtomashinasi bo'lyapti. Yaxshi. Probegimiz qancha? 4 tishi tom shunka bo'ladi. Dostlar, 4 tishi shunka, tomlarga shunka qilib qo'yishgan, tayyorlovkalari bor. Namangan shahrida avtomashinasi, avtomat korobka varianti. Mana, polni salo. Yaxshi. Polik signatura bor, hamma yo'g'i bor. Nech buldingiz? 14 mida bu? 14 avtomashina. Nech buldingiz buni? 8800. Akalar 8800 dollar naqdiga pul qo'yishibdi. Kelishtirib, kamini qilib beramiz deyishmoqda do'stlar. Rasodlari yo'q mashina, aka tayyor a? Tayyor. Do'stlar, tayyor ana sizlarga. Ekonomayzerlari joy-joy do'stlar, lyuks konditsioner, metallarni ham aytib o'tdik. Yaxshi. Xo'p. Bunga ham o'sha gapni nasiya qilib beramizmi pulozga? 5 pul bor telefon qilaversan. Do'stlar, 5000 dollar puli bor cho'yintagida aloqa chiqib qolasizlar, 5 oygacha nasiya savdo qilib berishmoqda ana do'stlar, egalari o'zlari mana shu yerda. Balonlari ham holati yaxshi, niska balon. Yaxshi, nomer qaytarib bering. 93-li. 805 5746 raqamlariga telefon qilaverasizlar do'stlar. Holati yaxshi ekan mana shu 14 ham. Qaranglar, salonlari ham akkurat, chisti. Chiqol poliklari bor, yaxshi. Endi bu yevro varianti bu ham, a? Yevro variant do'stlar, ikkinchi paysa yevro variant ham bu ham. Ash oldali knopkali bo'ladi. Aytib qo'yish uchun ham to'g'ri do'stlar, oldi knopkali bo'ladi, orqa eshiklari lekin rushnoydan bo'ladi. Mashinaning motor dekanamayzeri bo'ladi i nimasi bo'lmaydi. ABS tormozi bo'lmaydi. Lyuks konditsioner bo'ladi. Assalomu alaykum. Sizdan emasmi mashina? Sizlardan emas-a? Egalari yo'q. Egalari borlarda. Telefon svet bor ekan. Sizdan emasmi bor ekan mashina? Assalomu alaykum. Egasi yo'q-a? Gap yo'q, xudo xolasa nasib qilsin. Bu yerda ham yo'q shekilli-ya. Egalari borlardan akalar. Davom etamiz. Egalari borlar. Egasi kimagan buni aka? Sizdanmi? Uchga qo'shsam bo'ladimi aka, narxi nima bo'lsa? Narxi bilib ketsam-chi? Nechga yili? 17. Narxi? Narx 9200. Do'stlar, 17ni 9200 dollar narx qo'yishibdi. Qop qolasiz qaray do'stlar. Bugun norom mashina bozorga rasa qop qoralar chiqdi, diska balonlari bilan taqib chiroylarini olib chiqishdi. Egasi kim ekan buni? Sizdan bo'y aka, bosaveramizmi? Charchayapsizmiz? Qop qora svetda bu. Do'stlar, ana sizlar, kreskasi yo'q. Lak bor. Laki bor. Lak sepilgan joylari bor. Lekin kreska emas. Necha joyga sep qo'ygansiz lak? Ash kapot ustiga. Do'stlar, kapotni orqa tomoniga sep qo'yishgan ekan. Ustiga 14 mida bu? 13. Do'stlar, 2013 ana sizlarga navbatdagisi. Yangi motor. Do'stlar, polni tayyorlovka qilib qo'yishgan, yangi motor qilingan mashina. Diska balonlar bitta yarashgani ko'rib qo'yinglar jigarlar ana sizlarga. Avtomat aka bu? Mexanik. Mexanik. Do'stlar, mexanika birinchi paysa, balonlari ham holati yaxshi, holati 14 razmerda. Ruxsatimiz bormi yo'qmi aka? Bugun tugaydi. Bugun tugaydi. He, o'sha olgan joyiga chekan demak, he? Do'stlar, ana sizlarga birinchi paysa простой variantdan shustri aka xonlar bosaverasizlar. Ja, buni yulib yuborsa ham bo'ladi, yoqmay qolgan joyiga. Probegimiz qancha o'rnishdi aka buni? 450 ming do'stlar, o'zini bosib o'tgan masofasi bor ekan. Poli shunki, 4 teshiklari shunki, tomchi. Tom shunki emas. Bitta mash kapot slaki bor xolos deyapsiz, yuz aka. Rasmini ham ko'rsatib beraveraman. Ha, rasmi ham bor. Taksi pildi. Ha, ha. Kraska emas. Tushunadi do'stlar, kraska emas, lak hisobiga deyishyapti. Endi lak ko'p tushunadi. Nimaga ham sepilish kerak? Bitta mash o'ziga sepdim, o'chgan joyi bor. Ha. Kraska bo'lgan joyi. Qishalar tulab qoladi-ku kobutlarda, acha yosh o'tsa. Ha. Laklida, laklida mashina qira bo'lib qoladi. O'sha qirani. Tushunali. Tushunali do'stlar, mana sizlarga stoplarni qo'yib qo'yishga bitta orqa bosinchi ko'raylik. Xo'p, orqa tomon ko'rinishlari, temirmi gazi? Temir bo'ladi. Temir metan gazi bo'ladi, 90 talik. 90 talik. Taglari. Bo'lmishim, zapaska balonlari ham bor ekan. Ochaveraymi ayog'ini? Ha, ochib beraman. Endi obuna ochib uchun bitta ochib bering endi, boy aka, siz ko'rsatib qo'yinglar bu yog'ini. Xo'p, do'stlar, mana, oho, buni zashdi ekan-da, pollar bo'lmishimga zapaska balon kulishlari bor. Yaxshi, necha pul deymiz aka buni sotishga ayting endi, boy aka. 7600 kamini qilib berasiz. Akalar qo'yishgan narxi 7600 dollar, kamini qilib berishar aytgan pulga sotmaydi akamiz. Rasodlari yo'q, tayyor. So'ramasa qancha qildi qo'lliq sizgan naqdiga? Aytmay qo'yaveraman. Unisini aytmaysiz. Ha, uni aytmayman. Balki bermagan ham hozir beraman deng. O'shunaqa bozorda bilib bo'lmaydi-ku. To'g'ri, lekin mashina juda ko'p chiqib turgan-a, bilyapsizmi? Yaxshi. Bank mana mashina bel chiqim bo'ladi bu. Aha. Rasodi yo'q. Variant nasiya. Bir hafta 10 kungacha bera olamiz. U busini sotgani boshqaga. Banki yo'q. Yo'q. Faqat nima, yetmay qolgan joyiga uyda molim qo'yim bor, sotib pulini qilib beray aka deganga uni o'rasiz.
Dostlar bir hafta çay, hulas maşinanın ajdaniyası var. Yok kalır telefon kılıyorsunuz. Numarınızı ayırın. 97. 277. 277. 75-70. 75-70 rakamlarına telefon kılıyorsunuz dostlar. Polni tayirovka birinchi paysi prostoy variantda. 400 ming o'zini probegi deyshyapti. Tegilmagan ekan probegi. Gazlarigacha bor do'stlar. Mana yo'q qala telefon qilasizlar. Xo'p. Kobultlardan emasmi bu aka? Kobult egasi yo'q. Bu yerga do'stlar Captiva'lar boshlanib ketyapti-yu. Kobult qo'yish kerak. Kobult bu yerga qo'yamiz. Mana egasi borlar ko'p ekan ko'plarni. Kobul sizdami boy aka? Assalomu alaykum. Narxini bilsam bilan YouTube'ga qo'shib. Yo'q, hozir qo'ydim shu yerga. Yaxshi. Narxi bir ketsa-chi buni? 100. Narxi qancha ekan? 10820. 187 ming yurgan. Hozir mana shu shilingga joyladi. Do'stlar, 10800 dollar qo'yishdi 20-chi yil. Mana sizlarga mexanika variantda bitta shilingan joyga seyf qo'yish kerak ekan. Nomer qo'ymaysizmi? Nomer qo'yishmadi do'stlar. Buni egasi yo'q. Sizlarda emasmi-ki? Sizda. Qo'ysangiz bilan YouTube'ga narxini olsin. Shart emas. Bilib ketsam-chi narxini. Yilichi 14-chi 2014 7800 dollar deyishyapti. Ma'lumot o'rnida bilib qo'yasizlar. Buning chagi sizdan mashina yutib qo'ysa bilan narxini olasizmi? Nechgan yili? 19. 2019 do'stlar. Mana bunisini qo'shamiz. Telefon nomerlari qo'yadi. Ma'lumotlarni to'liq olib beraman. Xo'p, jigarlar 2019 oppoq svetda mexanika variant poyezdasi 2000. 2-chi poyezdasi. Yaxshi. Qayerda mashinasi bu aka? Buxoroda mashinasi. Kelasgasi qancha? Toza mashina gap yo'q. Petnometnosi ham yo'q-a? Do'stlar, toza mashina 2014 Buxoroning mashinasi. Petnometni hech narsa sep qilishmagan ekan. Kelasgasi toza. Ana do'stlar, nimasi? Konsiler bor, ABS tormoz. Do'stlar, metan gazlari, motor ko'rinishi. Probegimiz qancha edi? 102000. 102000. Do'stlar, 102000 o'zinikimi? Halol-a? Gap yo'q do'stlar. 102000. 100 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan. Balonlari chanib qo'y, yangi holatda, tayrifkalari yo'q. Do'stlar, Buxorodan olib kelishdi. Ana. Polni salonlari ko'rib ko'rasizlar. 102000 bosib o'tgan masofasi bor ekan. Metan gazlari bor do'stlar. Tushunalik. Shumkalari yo'q do'stlar. Ana. Ko'rib ko'rasizlar. Buxorodan kelgan mashina. Toza kiraska, 102000 bosib o'tgan masofasi bor. Kobult poyezdasi 2. Tayrovkalar yo'q, balonlari yangi holatda. Xo'p, lyuks konsener, ABS tormoz, hamma yo'g'i bor. Nech puldingiz bor aka buni? 10800. 10800 naqdga qo'ydingiz. Kamini qilib berasiz. Kamini. Qancha qildi so'ramasa, qo'lda qisgan naqdiga. Ko'rpachka so'rayapti. 10000 qilyapti, bermadingiz. Bank variant nasiya? Yo, bank naqdga. Naqdga faqat. Kelishaveramiz. Do'stlar, faqat naqd pulga nasiya savdosi yo'q, yetmay qolgan joyga kutib beraman demoqda. Gap yo'q. Nomerni aytib qo'yasizmi? 90-chi. 954 7444 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Charchimayga savdoz bersa, nomeringiz Telegramingiz ham bor, qiziqqanlar. Telegramdan yozishursin. Telegram, WhatsApp ham bor ekan. Charchimayga. Xo'p, hurmatli obunachilar, yaqinlar, o'zim akalarim, qadrdonlarim, akalar, xayrlashib qolyapman. Do'stlar, navbat Nexia qatoriga o'tamiz, jigarlarim. Kobut qatorida menimcha yetarlicha mashinani ko'rsatib berdim, hurmatli obunachilar. Xayrlashib qolyapman, do'stlar. Bitta like bosib qo'yinglar jigarlarim. Kichkinagina mehnatchamiz, qadrlab do'stlar. Like bosib qo'yish tekin jigarlar. Mendan bo'lsa mehnatni zo'rini qilib berish do'stlar. Sog' bo'lasizlar. Muhammad Aliyevlar do'stlar, Namangan viloyati Norin mashina bozoridan maxsus. Bosinglar. Podpiskaga ham bo'lib qo'yinglar do'stlar. 300 ming obunachi bo'lishimizga oz buncha qolyapti. Podpiskada bo'lasizlar do'stlar.